aksiyonlarimizni kuzatdik, efir orqali to'g'ridan to'g'ri efirda. Ba'zan voy nazar fiyonlarni o'tirganimizga hech ham ishonimiz kelmayapti. Juda ham xursandmiz, katta rahmat. Sizlar g'alaba qozonganingizda o'sha kurash jarayonlarida biz ham tengma-teng kurashib, nima deydi, qo'llab turdik. Agar sizlarni to'g'ridan to'g'ri ko'rmagan bo'lsanglar, biz duo qildik. Sportchilarimiz yuzlari yorug' bo'lsin, hammalari g'alaba bilan kelishsin deb. Sizga katta rahmat, juda ham xursandmiz hozir.